Shohasan Mirzamatov bilan jang qilishi mumkinmi degan savol bor ekan. Yo'q, mumkin emas. Hech qanaqasiga mumkin emas. Yo'q. Rejangizda ham yo'q bu narsa. Yo'q, umuman rejamda ham yo'q, umuman ishimizda yo'q. Ya endi mabodo UFC'da bitta vesta bo'lib qolsak ham, mana UFC'da bitta vesta bo'lib qolsak ham qanday endi O'zbekistonli sportsmen birinchi UFC'da hali O'zbekistonli bilan O'zbekistonli qo'ymasa kerak, o'zi 2 kishimiz bitta vesta. İkalamizni top 5'te bo'lsak ham qo'ymasa kerak menimcha. Boring ana qanaqadir joyda kelib qolsa ham yo u yo men kimdir qanaqadir atkaz bo'ladi-da. Nimaga desangiz bitta joyda ikkita odam qanday hozir urushishi mumkin. Endi qandaydir rasa million bo'lib kamarga to'g'ri kelsa unda bilmadim nima bo'ladi. Lekin boshqa payt 90-99% urush bo'lmaydi-da bu. O'z navbatda Mahmud Murodov bilan ham shunaqa savol bersak bo'ladi. Shunaqa, unaqa menimcha bo'y bo'lmaydi. Endi avvalo Xudo. Xudo bilan. To'g'ri kelib qolsa, kerak bo'lsa Mahmud Murodov bilan ham jang bo'lishi mumkin. Endi mabodo. Kamarga bo'lsa bilmadim deyapman. Agar bunaqasiga menimcha bo'y bo'lmaydi. Shunaqa reytingli bo'ylarga kelaqon bo'lsa, UFC'ni o'zi ham bizga bermaydi. U odam ham rozi bo'lmasa kerak, men ham rozi bo'lmasam kerak. Endi bu hammasi bilan atnashinamiz bor-da. Salomatligimiz bor, boshqamiz bor, unaqa bitta bo'ydi deb menimcha atnashini uzilaqon bo'lmasa kerak. Tushunarli.